Assalomu alaykum, qizlar. Uyda bolalarim kasal edi. Ozgina yordam berib bora olasizlarmi? Bo'ldi, opa. Bular hali hammasi o'tib ketadi. O'ylamang bularni umuman. Nima qilganing bu? Shuncha pulni olgandan keyin pulni halollab olish kerak. Ey, nima qilganing bu, o'zingdan ketma. San jim tur. Sen jinnimisan? Aqlingni yeb qo'yibsan. Yordam so'rab kelgan odamga ham shunaqa qiladimi? Ahmoq. Mana opa. Bu hayotda inson farzandlari uchun hamma narsaga tayyor bo'larkan. Pulingni oldingmi? Bor ket, hiding burnimga uryapti. Opa, xafa bo'lmang. O'rtog'im o'zi sal qo'polroq. Bu yerda resistam. Ertaga telefon qiling. Sizga zo'r taklifim bor.